Ushbu platformamizda siz ingliz tilini boshlang'ich darajadan yuqori darajagacha mukammal o'rganishingiz mumkin. Salom, sizlar bilan Mr. Goodman va bugun biz sizlar bilan possessive adjectives, ya'ni aniqlovchi sifatlar haqida gaplashamiz. Possessive adjectives bizga predmetlarni yoki biror bir shaxsni kimga tegishliligini aniqlab beradi. Demak, boshlaymiz. My bu mening. His uning. Erkak jinsiga nisbatan. Her uning. Ayol jinsiga nisbatan. Its hayvonlar va predmetlar. Your sening sizning. Our bizning. Their ularning. Ushbu sifatlardan so'ng biz ot ishlatamiz, ya'ni bu noun. Noun bu ot. Shaxs yoki da predmet. Sizlar bilan bir nechta misollar qaraymiz. Demak, my car. Your book. Demak, my bu yerda aniqlovchi vazifasini bajaradi. Car esa ega bo'ladi. Ya'ni gapning asosiy qismi. My marker. His cup. Her phone. Their book. Our target. Its food. Your bag. Ushbu darsimiz sizlarga foydali bo'ldi deb o'ylayman. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Bye.